Ha, yaz yapma. Hamas tushunarli. Rahmat. Salom, yaxshi qiz. Assalomu alaykum, yaxshi. Menga muhtaram xo'jayiningiz kerakdilar. Kechirasiz, u kishi bandlar. Bilasizmi, yaxshi qiz, meni kiritmaganingizni xo'jayiningiz bilsa, sizga qiyin bo'ladi, bu yerda boshqa ishlamaysiz. Iltimos, qo'rqitmay qo'ya qoling. U kishi bandlar dedim-ku, kirgiz olmayman. Hali shunaqami? Unda tekshirib ko'ramiz. Voy, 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 to'xtang, qayoqqa? Alisher Bahromovich, ular ruxsat istirib keldilar. Yaxshimisan, do'stim? Rahmat. Seni faqat televizorda ko'radigan bo'lib qoldik-ku. O'zim uchun ham vaqt topolmayapman. Qalaysan? Ha, yaxshi. Oldingi bitta ish bilan kelgandim. To'g'rirog'i ikkita ish bilan. Eshitaman, Daler Otabekovich. Birinchisi, hoziroq mana bu qizni ishdan bo'shatasan. Alisher Bahromovich. Bugundan boshlab umuman bo'shsiz. Kechiring meni. Yo, bu gal kechiramizmi? Bu gal mayli. Rahmat sizga, Daler Otabekovich. Keyin safar endi siz albatta birinchi bo'lib kirgizaman. Bo'pti, boring ishingizni qiling. Menga qara. Ha? Rostdan ham ishdan bo'shatmoqchimiding? Ha, o'zing aytding-ku. Men hazillashuvdim, Nortoy. Men esa yo'q. Ikkinchi ishingni ayt. Ikkinchi sal jiddiyroq. Tushlik vaqting qachon? Ayni payti. Unda ketdik, yur. Mayli. Holdingga bir maslahatli ish bilan keluvdim. Xo'sh. Mana u ssenariy. O'zim yozdim. Nomi meni tushun. Kinoda o'ynamoqchiman. Yaxshi qo'shiqchi bo'lsang, kinoga nima qilasan aralashib? Senga shu kerakmi? Sendan o'zi shu javobni kutuvdim. Mayli, uylansang, to'yingda ashula aytib berarman. Nima, 100 yil yashamoqchimisan? Tushunmadim. Yaqin 100 yilda biznes planimda uylanish yo'q. Biznes planingni ota-onangga ko'rsatganmisan? Yo'q, ularga qo'yib bersam, ertaga yo uylantirib yuborishadi. Men qo'shma korxona ochdim. Kontrakt asosida 2 yilga Hindistonga ketyapman. Bo'pti, unda yaxshi, borib kel. Shoshma. Anavi Murod Sobirov taniysan, rejissyor. Xo'sh. Sen o'shani yoniga bor. Senga yo'q demaydi. Yo'q, otammi yaxshi do'sti. Shoshma, shoshma, rostdanmi? Ha? Bo'lmasam, mana endi. Boshqadan gaplashamiz. Dilshod, men bularni qayerga qo'yaylik? Ani burchakka olib boraveringlar. Xo'p. Yo'ldan qochib turing. Bir narsa so'ramoqchi edim. Anavidan so'rang. Yaxshimisizlar? Bir narsa so'rasam maylimmi? Kechirasiz, shu yerda ishlaysizmi? Na, muncha qo'pol bo'lmasangiz. Uzr. Keling, qarashib yuboraman. Kim ekan bu? Tanimadingizmi, Daler? Nega kelibdi? Bilmadim. Balki kinoga chiqmoqchidir. Boshlanishi shunaqa bo'lsa, mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dalerjon! Bormisiz, ukam? Sizni ham hayotda ko'rsa bo'larkan, ha? Qoyil, mana. Nima qilib yursiz bizni koshonalarda? Shundan keluvdim. Mana shu yerga qo'l qo'yaring. Men sizni fanatizman. Qo'y yuring, katta qilib, ha? Yo'q, sir, bu rasmiy hujjat, bunga qo'l qo'ya olmayman. Qo'rqyapsizmi? To'ylarda naqd pul olib o'rgangansizlar-da, ha? Yo'q, siz meni tushunmadingiz. Tushundim, tushundim, ukam. Sizni oilaviy yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Ashi ayniqsa o'rtancha qizim Nargizaxon o'lib qoladi. Siz televizorga chiqsangiz bo'ldi. Boshqa programmani ko'rish yo'q. Hamma narsani yig'ishtirib faqat sizni tomosha qilamiz, ukam. Haqiqat. Menga qarang. Mana mash kalendarga shunday yozib bering. Joke, yozib bering iltimos. Qizim shunday xursand bo'ladi, yozing. Nargizaxonga Daler akasidan. Daler, ha? Akasidan. Qo'l qo'ying. Chisto, chisto. Tarixda buka tarix. Xursand bo'ladi, bola. Hayya shay, ana u boshqa gap. Kim? Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin haligi ana o'quvchingiz bor-ku.
Qaysi? Yaxshi ko'ra mana shuni. Haliga o'lsam seni deyman men, o'lsam seni deyman men, o'lsam zo'rashinglar. Ket. Oxirgi kelib bizni ham ko'rdim. Yomon emas, yaxshi chiqqan. So'raganda ayb yo, ana raqqosa qizi qatdan topgansizlar. Ja, ketorgan ekanda. Adresi yo'q mu mabodo? Aka, kechirasiz, men o'zi boshqa masalada keluvdim. Men tayyorman xizmat sizga. Mana o'z ssenariyini o'zim yozgandim. Murod akani oldiga olib kelgandim. Sizlarni kino studiyasi orqali kino olmoqchiman. Shunaqami? Ha, shundan gap boshlamaysiz, ukam. Bo'lmasam boshqatdan tanishib qo'yaylik. Kino studiyani katta menejeri tanga chaqaydi. Rahmat, xursandman. Al Pacino. Laqabim. Endi Dalirjon, kino bu jiddiy narsa. Kino bu san'at. San'at bo'lganda ham katta san'at ukaginam. Masalan, Spielberg, De Niro, Al Pacino, DiCaprio. O'zimizdan bilasiz sizlar. Sizlarni tanimasam kerak. Yo'q, men faqat Michael Jackson taniyman. Qo'ysangiz-chi Jackson Maxinizni. Kino bu sizga haligi o'lsam seni deyman emas. Kino bu katta pul ukam. Pul esa hisobni yaxshi ko'radi, hisobni. Millionlar bormi? Haligi kechirasiz. Bir minut. Alo. Kino studiyani katta menejeri tanga chaqa. Assalomu alaykum Murod aka. Kim? Ha, yonimda o'tiribdilar. Hech narsa deganim yo'q. Pul to'g'risida ham gapirganim yo'q. Kino haqida umuman gapirganim yo'q. Xo'p, bo'ldi, tushundim. Xo'p. Kechirasiz. Bu masala bilan kattani o'zi shug'ullanadi Murod aka. Koridordan to'g'riga chiqib, oxirdagi qabulxona deb yozilgan eshikka borasiz. Sizni kutishyapti. Rahmat. Bir piyola choy. Berardim u. Shoshyapsiz uka. Shoshyapsiz. Ora qoling. Hop hop. Hop. Bo'ldi, tushundim. Eshitaman. Voy, kechirasiz. Men boshqa joyga kirib qoldim shekilli. Meni bu yerga anavi Chaqa Tangayevich yuboruvdilar. Chaqa Tangayevich emas, Tanga Chaqayevich. Adashmadingiz, kiring. Qo'polligim uchun kechirasiz. Juda ham shoshib turgandim boya. Buning ishga aloqasi yo'q. O'tiring. Marhamat. Rahmat. Mana bu ssenariy. Hozirgina dadam bilan telefonlashib, siz haqingizda gaplashgandik. Lekin siz bizga to'g'ri kelmaysiz. Siz qo'shiqchilarni hatto kastingga ham yaqinlashtirmaymiz. Ssenariyni o'qimasdan turib menga rad javobini beryapsiz. Sababi? Sababini men sizga hozirgina tushuntirdim shekilli. Yaxshi, menga qimmatli vaqtingizdan 10 daqiqasini ajratib bera olasizmi? Yaxshi. Faqat 10 daqiqadan oshmasin. Meni ismim Daler. Familiyam Abdullayev. Meni ismim Gulsanam, otchestvam Murodovna. Sizni yaxshi taniyman. Bo'lajak filmimning nomi Meni tushun deb ataladi. Ana aytdim-ku, yana o'ldim, kuydim deb. Kechirasiz, menga 10 daqiqa ajratganingiz esingizdan chiqmasin. Yaxshi, davom eting. Keyin kompyuter grafikasi yordamida buni hammasi sharlarga aylanib, osmonga uchib ketadi. Xullas, mana hozir mana bu yerda bunday yoziladi. Aytiladiki, biz eshikni yopib qo'ying iltimos. Biz jiddiy masala bo'yicha gaplashyapmiz. Qo'l qo'ydilar aka. Juda ham band ekanlar. O'zing hujjatlarni oxirga tayyorlamaysanmi? O'zi endi balans qildim-ku aka. Qo'lingni tushir. O'tir. Bir balo qiling bo'lmasa menda aka. Nima balo qilaman men? Choy yangilab kel, bor. Bor. Xo'p, xo'p, aka, bo'ldi.
Şunda kız yigitni gaplarga ishonmay o'zini undan olib qocha boshlaydi. Yigit esa bilasizmi, hamma undan voz kechdi. Birdan bir orzusi sevgilisini yana ko'rish bo'ladi. Qaydasan jonim, oh, muhabbatim deb eshin tashqarisidan yopib qo'ying. Keyin yigit qizni qidirib u yashaydigan qishloqqa boradi. Ana o'sha yerda. Ya aka, bu gelish bittimi? O'zi boshidan yoqmay turdi shu bola menga. Mana, avtografi. Qo'ling sinsin yozmay. Yirt tashiyman hozir. Ertaga pul olib kelmasam, siyomishli gruppa meni yeb qo'yadi-ku. Ajabdi. Banka ayt bir soat, yarim soat chidab tursin. Telefon qil. Voy, qanaqa qilib aytaman? O'ylab gapiryapsizmi aka? Choy yengiladingmi? Qo'y. O'zi ich. Ich. To'ydingmi? Ha? Endi o'tir. Qimirlab o'tir. Choyga tegma. Uning ketidan to'rtta mashinada quvlashadi. Keyin yigit qizni dast ko'tarib toqqa olib qochadi. Ular tog'ning eng baland cho'qqisiga chiqib olishgandan keyin osmondan vertolyot uchib tushadi-da, shunda hammasi kechirasiz-ku Sanamxon. Balki men kinoni tushunmasman. Lekin 10 minutdan keyin bank yopiladi. Ertaga syomkalar to'xtaydi. Hammamiz oyliksiz qolamiz. Stoldan tushay, Amitabh bachchan. Rahmat. Ana endi davom ettirsanglar bo'ladi. Mayli siylana. Yana choy damlab kelayman aka. Teylarni qo'y. Choyga balo bormi? Banka yugur. Gruppa oilasiz o'tiribdi-yu. Rahmat aka. Baba bar. Rahmat aka. Rahmat. Xudo. Odam jahl ustida nima qilmaydi? Sal qoldi avtograf deb tashlashimga. Xo'sh, qalay? Bo'lmaydi. Sizni ham kechirasiz-u, tangacha qayishdan farqingiz yo'q ekan. Shu ham ssenariy bo'ldimi? Sen ssenariy emas. Bozorda arava tortishing kerak. Assalomu alaykum, Adijon. Ey qizim, kel. Yaxshi keldingmi? O'zim, Madajonim. Yaxshi, rahmat. O'zingiz ishlaringiz qanaqa? Studiyada nima gaplar? Studiyada nima ham bo'lardi? So'ra menga-da. Menda ham shu ahvol. Bugun bittasi keluvdi, ssenariy ko'tarib. Yo'q dedim. Anavi Daler degan qo'shiqchi bola bor-ku, o'sha. Men senga telefon qilgan edim-u. Bahrom Jalolovich bilan uni masalasida gaplashgan edik. Shu hafta u bilan uchrashamiz. Jiddiy gapi bor ekan. Nima? Ssenariysi pichoqqa ham ilinmaydimi? To'g'risini aytsam-da, ssenariysini o'qib ko'rmadim. Lekin gapir bergan voqeasi yomon emas. Shu o'zingiz biladigan oddiy melodrama. Qizim, u yaxshi qo'shiqchi. Muxlislari ko'p. Demak, unda yurak bor, dard bor. Demak, u qo'shiqlarni ham dard bilan aytadi. Agar insonda iste'dod bo'lsa, u har tomonlama iqtidorli bo'ladi. Shuning uchun men avvalambor uni ko'rishim kerak. Voyada-ye. Ada, nima sizga bu film uchun Oscar berisharmidi?
Bunaqa filmlarni xot taqsachilarga qo'yib bering. Ertaga unga telefon qil. Uchrashuv belgila. Hozir. Bo'lmadi. Bo'lmadi. Nima qilyapsan? O'shaga yin yursang. Bo'lmadi. Hozir shoh mot. Oy, kim pusha? Bu dam kamaz, bu ot. Ot naqa yurmaydi? Senga aytdim, g'ga o'xshab yuradi deb. Qanaqa yuryapsan? Qanaqa moti? Men sizga kim pusha emasman. Meni otim yuradi. Yana grossmeysterlar chempionati boshlanibdi-da. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Nevara boqmagandan keyin onam bilan shaxmat o'ynaydi. Ya nima qilardi bosh ish bo'lmasa? Qattanam so'radim-a. Agar o'g'limiz qiz bo'lganda, allaqachon turmushga berib bo'lardik. Nevarali ham bo'lardik. Qarigan chog'imizda chol kampir nevara boqib o'tirardik. Xo'sh, buchi. Mana, ko'rib qo'ying. O'g'ilga tarbiyani ota beradi. Albatta, ota beradi. Nima, yomon tarbiya yaptim o'g'lim? O'g'limiz 30 ga kiryapti. Haligacha uylanishni istamaydi. Mana bu gaping to'g'ri. Xotin? O'g'lim, ishlaring yaxshimi? Charchamadingmi? Qorning to'qmi? Ishlarim yaxshi. Qornim to'q. Biroz charchadim. Uxlagim kelyapti. Shu to'y marosimini ertaga qoldirsak, nima bo'larkin? A? Oy. Menga qara. Murod bilan gaplashdim. Xo'sh. Rozi bo'ldi. Iltimosini rad etmadi. Rahmat. Endi Murodning qizi bor. Tanisam uni. Men taniyman. Uf. Ko'rganman. Biram chiroyli qiz. Ismi Gulsanam. Bilib qo'y. Ha. Eshit, eshit. Angliyada o'qib kelgan. Eshitishimga qaraganda juda pazanda qiz ekan. Qo'l oyog'i chaqqongina. Ana ko'rding? Yana o'sha eski ashulami? Oy. Menga qara. Uxlamagin. Onasi yoshligida o'g'ling Murodning qizini quloqini tishlab qo'ygandi. Esingdami? Esimda. Eski ashula. Serialga aylandi. Zo'r. Qo'yilma. Oy. Menga qara. Uylanmasdan hech qanaqa chet elga ketmaysan. To'g'ri. Uylanib, undan keyin ketasan. Bo'lmasa sen u yoqdan onangga bitta yarimta xabash qizi kelin bo'ladi deb yetaklab kelasan bu yoqqa. Endi bir kami oq, qora nevaralarni katta qilishim qoluvdi. Mayli, mayli. Rasmini ko'rsam bo'ladimi u qizni? Rasmini? O'zini ham ko'rishim mumkin. Ha, ko'rgansan-ku? Qachon ko'rganman? Necha yil o'tib ketdi? Har holda o'zgargandir, ha? Yo, haligacha oq bantik taqib yuribdimi? Hay tovba. Ha, erkak kishi xotin kishini yaxshi yomonligini qadam biladi, a? Men ko'rdimmi? Bo'ldi. Senga yoqqan bo'lsa, bo'ladi. Telefon qilib, bo'lg'us qudalar bilan uchrashuvni belgilagin. Yaxshi. Xo'sh. Hozir. Toba. Alo. Sayyorapa yaxshimisiz? Tuzumisiz? Sanamxon, yaxshimilar? Yaxshi yuribdilarmi? Voy voy. Men ssenariyni o'qidim. Juda ham jo'n yozilgan. Lekin g'oyasi yomon emas. Menga to'g'risini ayting. Siz bu syujetni qayerdadir ko'rganmisiz yoki o'qiganmisiz? Tushunaman. Men ssenarist emasman. Lekin yurakdan yozishga harakat qildim. Men qahramonimga o'xshab bolalar uyida katta bo'lganman. Uzr, o'rtaga odam qo'yib harakat qilganimdan uyalaman. Lekin boshqa ilojim yo'q edi. Menga ishoning, Murod aka. Ochig'i faqat sizni talqiningizda bu filmni ko'rishni istayman. Agar siz yo'q desangiz, ishoning, men kino olamiga boshqa qadam bosmayman. Agar
کیناده هم شونده سمیمی اونه سهیست بیم بوش که قلو رو من اسلام علیکم عده جم یخش کلدی دلیر اکلاوی رژیسورلیک سیناریسی نو باشله بریل آمد رحمت بلسیز مادم نو ینگیش که کندرش آسانم از اگر اولار نشان ترالگن بوسیز اونده خمس یخش بولده kechagi qo'polligim uchun uzr so'rayman. Hech qisi yo'q. G'oyangiz menga yana bir marta qisqacha aytib bera olasizmi? Albatta. Unda ketdik. Ketdik. Shirin-shirin kulishlaring jon Birinchi ko'rishdan sevgiga ishonasizmi? Bu faqat kinoda bo'ladi. Nimaga? Masalan, men ishonaman. Nima siz bir ko'rishni sevib qo'yganmisiz? Bilmadim, shunaqa bo'lganga o'xshaydi. Mening yolg'iz sevganimsan, ko'nglim senga talpinar yo, yo'zaldingsan. Kinorejissyor Murod Sobirov yangi film ustida ish boshladi. Bosh rolda estrada yulduzi Daler Abdullayev. Ushbu loyihaning qanday tugalanishini qiziqish bilan kuzatib qolamiz. Kechirasiz, mana shu yerga bitta qo'l qo'yvoring. Tanga Chaqayevich. To'ldirib qo'yaman, menga ishonmayapsizmi? Qo'l qo'y. Mana shu yerga. Tushundingmi? Bo'ldi. Так, внимание, мотор. Есть. Кадр 24 дубль 2. Maşina ketti. Daler. Ko'z bor, o'zi. Hey, sen qara, qilsan, ko'ziga qarab tursang, bosib ketsam, haligi anaqa qavalib ketsam, bolacha qan bor. Ha? Sen mashinadan otilib chiqishing kerak edi, kalla varam. Bunaqa syomka tugamaydi-ku. Daler, sekinroq qo'lida. Kechirasiz, Murod aka. Men bitta ko'rsatib beray shunga. Davay. Qarab tur. O't bu yoqqa. Hey, oyimcha. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi, a? Senga jon kerak emas bo'lsa, meni beshta bolam bor. Qavalib ketsam kim boqadi, senmi? Bosib ketsam tovoningga qolaman-u. Xo'p, o'zi. Seni qizingmi shu? Yigitimisan? Qo'ldan ushlab yurmaysanmi, nomard? Nega menga baqarasiz? Meni qizim emas-ye. Umuman tanimayman men uni. Stop, stop, stop. Barakalla. Mana, shunga o'xshab o'ynasang bo'ladi-yu. Davay. Boshlaga o'tir. Balki o'zlar o'ynab qo'ya qolarlar. Qizim, har kim o'zini ishini qilish kerak. O'tir. Diqqat, 3-chi dubl. Bor, bor. 3-chi dubl. Qarsib bo'lib ketaman, shekilli. Qanday qak Oskar? Normal. Normalmi? Ну, замечательно. Hamma joy-joyini egallasin. Oskar,
Слушай, давай покрупнее. Понял. Nima qilyapsizlar o'zinglar? Bilmayapman. Ey kallavar ham, qaydasi bilasanmi? Ha, men nima qilay? Itarayotgan ular-ku. Sizlar nima qilyapsizlar o'zinglar? Nima qilyapsizlar? Hamir taka o'zi tobizni bosmaydimi? Bosdim-ku. Qo'rqib ketdi bolam. Mashina qaydasi bilmasan nimani bosib chiqaveraman? Ey shalpaygan. Siyomishni kostyumni qara, rasvosini chiqaribsan-u, ha? Regina. U tebya yest dubl kostyum? Nyet. Pochemu nyet? Tanga Chakayevich ne kupil. Ana, yo'q ekan. Kani Tanga Chakayevich. Tanga Chak. O Tanga Chakayevich. Askar. Askar. Да. Ты успел снять? Успел? Вы же мотор не сказали? Йо, буля мне мишля бомида. Бугур по мне мишля бомида. Санам. Особилашмед. Ой, мазам кошты. Махорат билан роль ижро этмоқда. Ushbu rejissyora doimo damlava yozish bo'lgan. Nimaga qizing kelmadimi? Telefon qildi, kelyotgan ekan. Hozircha bizga noma'lum. Balki bunga javobni film ekranlarga chiqqandan so'ng toparmiz. Dadasi. Endi meni tushun, badiiy filmni suratga Alisher Sanamga yoqarmikan? Reportajni e'tiboringizga havola qilamiz. Alisher aqlli, esqushli, o'ziga to'q bola. Ha. A bundan ortiq nima kerak? To'g'ri. Lekin sen ham bilan maslahatlashsak bo'larmidi? Esingdan chiqdimi? Ularni bolaligida yo'q, masalasi hal bo'lgan. Endi bolalar katta bo'lib qolishgan. Dunyo qarashlari ham boshqacha. Bir-biriga yoqmasa-chi. Bo'ldi qil. Qizingga ayt. Ertaga uchrashuvga chiqishi shart. Tamom va salom. O'zingiz eting. Sana. Kızım. Qachon keluvding? Kattalarning gapini pandada turib eshitish yaxshi emas. Lekin oyi. Dadangni bitta gapi bor. Odam yuvdi ishga har doim ulguradi. Avval uni ko'rgin, chiroyli kelishga yigit ekan. Ertaga senga o'zi qo'ng'iroq qiladi. Lekin oyi, hali yerga tegish niyatim yo'q. Senda hech kim so'rab o'tirmaydi. Assalomu alaykum, xo'jayin. Va alaykum assalom. Ikkalaringizni hammasini tayyorlab qo'ydim. Hammasi tayyormi? Hammasi tayyor. Aytgandekmi? Endi gap bunday. Mana bu qizni yaxshilab tanib oling. Xullas. Bu yaqqa kelib o'tirgandan keyin, 5 daqiqadan so'ng oldimga kelib, Alisher aka, sizni zudlik bilan ishga chaqirishyapti deysiz. Tushundingizmi? Tushundim. Men turib ketgandan keyin, uni taksiga o'tkazib yuborasiz. Tushunarlimi? Tushundim, tushundim. Yaxshilab tushundingizmi? Tushundim. Nima xizmatlar bor bizga? Bo'shsiz. Bo'shsiz. Bo'ldi. Alo. Va alaykum. Nima? Tushunmadim. Endi meni eshiting. Men hech narsani bilmayman. Hindlar kelguncha hammasini to'g'rilab qo'yinglar. Tushunarlimi? Alisherjonning ismi bo'ladi. Yaxshi. O'ting. O'tiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi? Yaxshilik. Senga emas. Gapimni tushundingmi? Bajar. Qara, kelgandir. Keling, marhamat. Xo'jayin kutib oldilar-ku.
Hocayım, geldiler. Gülselam. Salam aleyküm. Salam. Merhamet. Oy! Uzikki göz koygendi. Böyle arayan birbiriye bas. İlahi göz değmesin. İlahi. Bilesiz mi siz ahirge merte korgenimde? Kiçkine yine kız yediyiz. Hazır ise... Cüdeyim açılıp gitmişsiniz. Hayatta bana... Suratingizdan ham chiroyli ekansiz. O'shanda bu suratni olgan fotograf mas bo'lgandi. Siz menga nimaga jo'natmadingiz rasmingizni? Siz suratga tushirgan fotograf. Meni ham rasmimni olish kerak edi, ammo lekin ichaverib o'lib qoldi. Bilaman sizni bu yoqqa otingiz yuborishgan, to'g'rimi? Sekinroq gapiring. Çay içi. Şubi yolla kılıç yaptı. Bilesiz mi? Lekin men... Cüdayım kursam ben ular bizi uçraştırgen eden. Şu... Fakat hayır amman. Nemege bu fikir... Ulek aldırak yemek eneken. Hop. Ha. Göz açıp yumgunca şunca vakti tutup getip diye. Hocayın. Kim? Sizin iş konudan soru iş yaptı. Kanak iş. Görme yapsam mı? Band. Bar ona görası işke, o bilir sahip ki. Bar. Hocayın, sizin Rostan'a mı şuna soru şey yaptı? Böldü, çündüm. Gete vur. Hani maktırıp sen? Böldü, plan uzgardı. Böldü, git. Hocayın, kovun çürgenimi çündüm. Lekin Rostan abi shxonadan so'rashyapti. Alisher, men ketdim. Mayli, ishingizga boravering. Meni ham qiladigan ishlarim ko'p edi. Qachon uchrashamiz siz bilan? Menimcha uchrashmaganimiz ma'qul. Yaxshi qoling. Iye, opa. Sen ham qayoqqa? Hojayin, chato bo'ldi. Alo? Alisher. Bor musan, Daler? Alisher, bilasanmi? Men dunyodagi eng baxtli insonlardan bittasiman. Men sevib qoldim, o'rta. Obbo seni. Boshimga majnunni kuni tushdi degin. Bo'lmasa battar bo'l. Qo'llab-quvvatlaganing uchun senga minnatdor rahmat. Sen nimani ham tushunarding, biznesingdan boshqa hech nimani bilmaysan. Men ham shunaqa deb o'ylardim, ammo lekin kecha hayotim keskin o'zgardi. To'g'ri. Ozgina hol tushirib qo'ydim, lekin to'g'rilasa bo'ladi. Nima, bankrot bo'ldingmi? Yo'q. Undan ham battar. Men ham sevib qoldim. Bir ko'rishimda yo'q. To'xta. Osmonda qizil qor ko'rinmayapti-yu. Azalini qo'y, men senga rostdan aytayapman. Sevib qoldim dedim-ku. Tuyani bu yerga tegmasdan avvala. Men senga dardimni aytsam, sen masxarabozlik qilishingni qara. Mayli, yaxshi qilib tursang-chi, albatta o'tib ketadi. Darrov 100 yil o'tib ketibdi-da, menga qara, to'yini ko'rmasdan armonda o'tib ketaman deb o'ylagan edim. Chiroqni o'chir, telefonni o'chir. Shoshma, o'lmay tur. Yaqinda to'yimga taklifnoma yuboraman. Qarichoq. Hozircha chiroqni o'chirib, lekin vaqt. Xo'p. Sog' bo'l. Xo'p. Toshkent gullari do'koniga hayda. Xo'p bo'ladi. Bunu kina stüdyoya, sen hem kabul. Kabul. Bu, yaş. Rahmat. Arzımaydı, kiptireyim. Простите, где я могу найти Гульсана Мурадовича? Прямо по коридору. Спасибо. Не за что. Игорь Мауч. Yigirma uchinchi epizod. Assalomu alaykum. Chekvali. Mayli. Gulsanam siz bo'lasizmi?
Hani? Bana o gülü sizge veriyor açtı. Kimden? Vizit kastı yazılgen. Salamın. Yaşı mısınız? Salam. Salam. Bu sizge. Dalyer, cüdayım çıralı güller eken. Rahmet. Bu güllerini men soğuğa kıyanım yok. Muhlislar fakat koşukçılar da buladı boylardım. Bunga ahamiyat bermang. Direktor. Он внутри. Почему до сих пор не обед? Выходил. Визиткани бекор ташлаб юбордингиз. Balki hali kerak bo'lib qolardi. Hajmi nima hadil? Nima hadil onun ishi? Qatta yuribsiz Dalerjon? Siz meni ketyotibdi-yu, 15 kishi foyla o'tiribsiz. Unaqa bo'lmaydi u kam? Qancha pul ketayotganini bilasizmi? Bistro adet aktyora. Grimyor qani? Я здесь. Почему до сих пор не загримирован актер? Сейчас загримируем. Сейчас. İkinci sahnani olamiz. Sözlerini yodlaganmisiz? O'zim yozganman u. Ha, o'zingiz yozgan bo'lsangiz shuni o'ynang borib, ukam. Давайте. Быстро. Borib, borib rejissyor bo'lib ketaman shekilli. 21 dubl 1. Nachili. Nimaga meni yonimga kelib o'tirdingiz? Anavi gullar kimdan edi? Qaysi gullarni aytyapsiz? Menga to'g'risini ayting. Yoki sevgan yigitingiz bormi? Mendan yashirmang. Hammasini tushunaman. Qanaqa gul? Qanaqa sevgan yigit? Bu tekst ssenariyada yo'q edi-yu. Savolimga javob bo'lmadi. Qanday sevgini tasavvur qilardingiz? Kinodagiday chiroyli sevgimi yoki hayotdagi oddiy sevgimi? Menimcha sevgini oddiy yoki chiroylisi bo'lmasa kerak. Sevgini haqiqiysini xohlaydi. Filmga ketyapti-yu. Stop deydigan odam bormi o'zi? Ну что ж, нема это импровизация. Снимай, снимай, давом этамыз. Muhabbat zamoni o'tib ketdi, janob. Sevgidan tortdim azob. Siz sevgidan azob chekkan ekansiz-da. Buni endi ahamiyati yo'q. Savolimga javob bermadingiz. Gap meni javobimda emas. Sizni qalbingizdan kim o'rin olganida. Hozir oldingizda ikkita yo'l bor. Birinchisi men orzu qilgan sevgi, muhabbatga to'la quvonch yo'li. Ikkinchisi esa muhabbat istirobi, kutish azobi. Bu yo'ldan yurib butun umr sevgini topa olmasingiz mumkin. Agar siz aytayotgan sevgi oila qurgandan keyin kelsa-chi? O'zingiz shu aytayotgan gapingizga ishonasizmi? Stop. Genialno. Tekstdan umuman chiqib ketdik. Lekin menga yoqdi. O'sha meni amitah, bacha. Evote. Xo'sh. Salom. Ssenariyga o'zgartirish kiritamiz. Ha, sen ham ta'sirlanib ketding. Yo'q. Ana tala. Yur, material ko'ramiz. Hammaga rahmat. Bugungi syomka tugadi, ertaga bu 8da. Bu nima bo'ldi? Tovba. Bu ham o'zicha meni afzal bo'lmoqchi. Bunaqa improvizatsiyalar qilaversa, smetadan chiqib ketishimiz aniq. Dalir. O'tiring. Meni qalbimda faqat birgina joy bor. U ham bo'lsa band. Kim band qilganini siz juda ham yaxshi bilasiz. Siz yuragingizga og'ir botgan gulga kelsak, men uni qaytarib yubordim.
syomkani kostyumiku. Nima qipti? Surprizim bor edi. Surpriz? Ha, sizga surpriz tayyorlab qo'ygandim. Qanaqa surpriz? Surpriz niya surprizlik qolmadi endi. Lekin sizga yoqadi deb o'ylayman. Mayli. Ha, qizim. Yasan-tusan qilib qayoqqa ketyapsan? Voy, hozir, oy, hozir. Alo? Voy, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Bugun uchrashuvimizga syurprizimni tayyorlab qo'yganman. Kech qolmaysiz, ha? Yo'q, haligi. Yo'q. Kechikadigan odatim yo'q. Maylimi, kerak gaplashsak. Xo'p, qay, xo'p. Alisher bilan uchrashuvga ketyapsanmi? Yo'q, oyi. Alisher bilan kecha uchrashdim, qolaversa, unga ishdan boshqa hech kimni keragi yo'q. Kimni oldiga ketyapsan? Filmimizni bosh qahramoni Dalir Abdullayevni oldiga. Senga nega telefon qiladi? Oyi, bilasizmi? Biz qana o'tirchi. Xo'p, mayli. To'xta. Yaxshi. Majnun. Gul tutib, Laylani kutyapsanmi deyman? Yaxshimisan, o'rta? Yaxshi yuribsanmi? Tuzumisan? Rahmat. Qalaysan? Bo'ladi. Abu, uxlamadingmi deyman? Yo'q, endi men o'zimga kelolmasam kerak. Yuragingdan urib qopti-da axir, ha? Urganda qandoq. Sen mana bu suratga qaragin. Uni yaxshi tanisang kerak. Senga nimalar bo'lyapti, qizim? Men onayman, bilishim kerak. Oyjon, bilasizmi, u yaxshi inson, san'atkor. Mammaligi umuman yo'q. Qolaversa meni juda hurmat qiladi. Seni tushunaman. Lekin dadang tushunarmikan? Qolaversa ertaga biznikiga sovchilar kelishadi. Qanday kelishsa, shunda ketishadi. Bu nima degani? Axir sovchilar Bahrom akanikidan. Uf, oyi. Yana o'sha gapmi? O'zi hammasini tejab yotib bus-ku. Kimni ayblamoqchi bo'lasan? Alisher senga uylanmoqchi. Unga tegmayman. Farosating bormi o'zi? Farosating bormi? Boshqa gapirmayman. Dadasi. Boshqa gapirmayman. Menga qarang. Nima? Nima bo'lardi? Ketdi qizingiz. O'zingiz tarbiya bergansiz. Nima qaqqa ketdi? Boshqasi bilan ketdi. To'xtat uni, to'x. Murod aka. Murod aka. Nima? Hozir. Hozir doktor chaqiraman. Hozir. Sanam. Sanam, shoshma, sanam. Murod akaning qizi, tanidingmi? U ham seni sevadimi? Meni sevmay bo'ladimi? Buni ustiga ota-onam hammasini hal qilib qo'yishibdi. Bir-ikki kundan keyin sovchilikka borishmoqchi. Bolaligimda qulog'ini tishlab qo'ygan ekanman. Bo'pti, men boray endi. Telefonlashamiz. Mayli. Biron joyda uchrashsak degandim. Maslahating kerak bo'ladi. To'yda yonimda turib berasan. Albatta, do'stim. Albatta. Telefon qilgin. U hech qilib tinchlik bo'lsin-da. Xudoyim, ey. Ha, tinchlikmi? Adasi. Murod akani tez yordam kelib doktor Dani klinikasiga olib ketibdi. Nima olib ketadi? Nima bo'pti? Yurakimi bilmadim, ish qilib insult bo'pti. Nima qilib shalpayib o'tiribsan? Tur, bo'l tez kelgin. Ketding bo'lmasa, men boshdan olib chiqaman. Ish qilib. Doktor kelyapti. Endi faqat umid qilishimiz kerak. Bahrom aka. O'zingizdan qolar gap yo'q. Insult og'ir formasi. Xushlari ham joyida emas. Xullas, krizis. Mana shu 24 soat ular uchun xatarli. Kerak bo'lsa, men xorijdan telefon qilib, professorlarni chaqirtiraman. Menimcha hozir buni hojati yo'q. O'zimizda ham mutaxassislar yetarli. Ha, sizlardan iltimos, yana u kishini oldilariga kirib, bezovta qilmasanglar. Bo'lg'usi qudam bo'ladilar, bilasiz-ku aka.
bir uyga kirib chiqsam degandim. Bahromaki, bemorga zarari yetishi mumkin. Yana o'zingizlar bilasizlar. Yana-ya. Xavotirlanmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz ham qarab turmaymiz, ishoning. Qanaqa dori kerak bo'lsa, aytganini topib kelaman. Bardam bo'ling. Ko'rasiz. Xudo xolasi yaxshi bo'lib ketadilar. Rahmat. Og'riq qo'ydim. Mana shu kadr yana bir marta ko'rsating. Hop, hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomni ko'rmadingizmi? Yo'q. Yo'q. Men o'zim kadrlarimni ko'rayotgandim. Ko'ravering. Ketaveringmi? Xo'p, mayli, siz ketavering. Hammasi uchun rahmat. Kech bo'lganda nima qilyapsiz, Dalyar aka? Repetitsiya qilyapsizmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Kinomi sizningcha qanaqa chiqdi? Yaxshi, yaxshi. Men rolimni yaxshi o'yna olmayapman. Yo'q, aksincha, siz juda ham yaxshi aktrisasiz. Alo. Alo, Sanam. Dalyar, bugun bora olmayman. Nega trubkani ko'tarmaysiz? Adam kasalxonaga tushib qoldilar. Mazalari yo'q. Qachon? Murod akamlarmi? Men hozir yetib boraman. Kelmoqchimisiz? Xo'p, xo'p, xo'p. Sanam? Hoy. Kim bilan gaplashyapsan? Adam nishxonalardan telefon qilishdi, so'rashdi. Shunaqami? Qani dadangni oldiga kirchi. Xo'p. Bizni kirgizishar mi? Nimaga kirgizishmasa kerak? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sobir Murod aka shu yerdamilar? Ha, 18-chi palatadalar. Shunda kirib chiqaylik, iltimos. Ularning ahvollari og'ir. Reanimatsiyadalar. Kirish mumkin. Men Dalyerman, taniyotgan bo'lsangiz. Dalyer, yaxshi, men sizni taniyapman. Faqat bitta o'zingiz. Xalat kiyaring. Ahvollari yaxshi bo'lib qoldimi? Og'ir. Kirib chiqasizmi? Shu yerda bo'lib turing, men darhol chiqaman. Xo'p. Assalomu alaykum. Valaykum. 18-chi reanimatsiya qayerda? Tepa deydi. Rahmat. Kechirasiz. Dalyermisiz? Ha. Men Sanam onasiman. Yaxshimisiz, Kenaya? Murod akamlarni ko'rgani kelgan edim. Ha, bilaman. Meni sizga muhim bir gapim bor edi. Bu yoqqa yuring. Qizimizni to'yini orzu havas bilan boshlamoqchi bo'lgandik. Afsuski bunday bo'lmadi. Sen ham kichkinaligida biz uni o'zimizga yaqin bir oilaga kelin bo'lishiga va'da bergandik. Murod akam og'ir ahvolga tushib qolganlarda Bahrom aka bizga juda katta yordam berganlar. Biz bu oiladan qarzdormiz. Hozir ishlayotgan filmingiz ham ular tufayli olinyapti.
o'zingiz o'ylab ko'ring. Murod aka ularga qanday qilib yo'q deya oladilar. Axir men ham qizingizni sevaman-ku. Bu his tuyg'u o'tib ketadi. Men sanama onasiman, balki hozir ona degan nomdan mahrum bo'lgandirman. Lekin sizdan iltimos, qizimni qaytarib bering. Ichimcha yaqinda bir bolani hayotini saqlab qo'ygan ekansiz. Bugun esa sanama otasini hayotini saqlab qo'ying. Yolib boraman sizdan. Onajon. Ona o'g'liga yo'l bormaydi. Ona o'g'lidan talab qiladi. Nahotki men sizni qizingizni oq-fotihasiz olib ketishimga ishongan bo'lsangiz. Yo'q. Sen ham sizniki. Va faqat sizniki bo'lib qoladi. Sen ham siz xohlagan yigitga turmushga chiqadi. To'yga tayyorgarlik ko'ravering. Ishonaman, hammasi yaxshi bo'ladi. Ming rahmat sizga. Ilohim, baxtingizni topvoling. Bilaman, hozirgi gaplarimdan keyin kinoni ham tashlab ketishga rozi bo'lib turibsiz. Lekin iltimos, filmni o'zingiz oxirigacha yetkazing. Dalerjon, meni to'g'ri tushuning. Meni kelganimni sen ham bilmasin. Shu sababli kela olmadim. Mendan xafa bo'lmagandirsiz? Yo'q. Olmaysizmi telefoningiz? Alo. Eshitaman. Va alaykum assalom. Mayli. Ha, nima bo'lay? Xo'p. Xo'p, jonim, bo'pti, mayli. Ilgari ham kinoda o'ynaganmisiz? Yo'q. Bu rasm rol emasmi? Bu rol emas. Bu hayot. Unda chindan ham yaxshi aktyor ekansiz. Good evening, ladies and gentlemen. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Guten Tag, Herren und Damen. Здравствуйте, дамы и господа. Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar. Nima qilib tursam, bu yerda? Galereya kutib turganda, past kelishi. Hech yerda mehmonlar poylab qolishdi. Hozir kiraman, oyi. Tezroq qoling. Munosabatlar bilan o'tkazilayotgan korporativ kechamizga xush kelibsiz.
Ya, keldim o'rtoq. O'zim chaqirmasam kelmaysan. Men nima qilaman bu yerda? Men hindistonliklar bilan katta kontrakt tuzdim. Xo'p, hozir ular bilan seni tanishtiraman. Bo'pti-mi? Har holda sen tez-tez borib turasan u yerga. Oling, xo'jayin. Odam ko'p-ku. Ha endi. Assalomu alaykum, biznes prezident. Va alaykum assalom, yaxshi keldingiz. Bola, assalomu alaykum. Hayot yurishsin. Ko'rinmay ketding Daler. Shunaqa bo'lib qoldi. Sorry. Let me introduce you my friend Daler Abdullayev. Bu kishi janob Mukerji. Xonimlar va janoblar, mana endi ushbu tantanamizning asosiy maqsadiga ko'chamiz. Asosiy maqsad. Bugungi kechamiz aybdorlari janob Mukesh Mukerji sohiblari va Alisher Bahromovich. Ular bugun Hindiston va O'zbekiston qo'shma korxonasi hujjatlariga imzo chekadilar. Hammamiz ularni olqishlab qolamiz. Teşekkür. Dost, Janob Mukesh Mukerji sohiblariga orzuyimiz amalga oshadigan. Dost bilan yetdi. Yaxshi keyin kelin bilan birga Hindistonga jo'nab ketishadi. Sen o'zing qachon yonasan endi? Xudo xolasa, xudo xolasa. Tezlar. Thank you, thank you. Yaxshi. Adasi. Labi. Meni Mukesh Mukerji bilan tanishtirib qo'ying. Nima qilasan uni? Yolg'iz o'g'lim shunda uzoq joyga ketyapti. Xolidan kim xabar olishini bilishim kerak-ku. Je, ayyor deb bu kening. Ko'rmaysanmi, mayli borib tanishtirib keling. Mana yur. Demak, kechamiz davom etadi. Sizga esa katta rahmat. Hurmatli xonimlar va janoblar, ushbu kechamizda estradamizning yorqin yulduzi hamda Alisher akaning do'sti Daler Abdullayev ishtirok etmoqdalar. Tabrik navbatini Azmixonimizga bersak. Marhaba. Rahmat. Rahmat kattakon sizlarga. Avvalambor, men do'stim Alisherni biznesda erishgan katta yutuqlari bilan tabriklayman. Rahmat. Va shu bilan birga. Voy bu, Mesir opa, juda chiroyli bezatibsizlar. Zo'r. Shu bilan birga do'stimni hayotidagi muhim burilish, oila qurayotgani bilan tabriklayman. Alisher. Vaqul salam. Muqaddas nikoh ishtiyolar muborak bo'lsin. Tabriklayman. Xonim keldi. Kim? Seni shefing, bo'lajak kenaying, Gulsanam. Ha, hozir seni u bilan boshqatdan tanishtiraman. Esingda bo'lsa, menga va'da beruvding. Biron qiz yoqtirib qolsam, agarda u menga turmushga chiqishga rozilik bermasa, o'zim gaplashib beraman deb. To'g'rimi? Yo, noto'g'rimi? Sizlarni tanishtirishga hojat yo'q bo'lsa kerak. Bir-biringizni yaxshi taniysizlar. Men hozir kelaman. Boraman-u qaytaman. Xo'pmi? Hozir. Hali chamanam deng. Xotiringizga rahmim kelyapti. Yana qanaqa gunohim bor ekan meni? Yolg'onni ko'p gapirasiz. Tushunmadim. Nimani nazarda tutyapsiz? Nimaligini yaxshi bilasiz. Uylanganingiz haqida gapiryapman. Nima, men sizga uylanmaganman deganmidim? Xotiningiz bo'la turib, meni sevgingizga ishontirmoqchi bo'ldingiz-ku. Qachon men sizga sevaman degandim?
Doğru demagansiz. Ama meni yuragim shuni his etdi. Bilizga azor bergan bo'lsam uzr. Mayli, shu bilan o'rin ochib qilib oldik. Meni boshqa sizga aytadigan gapim yo'q. O'ylaymanki, meni bo'lajak turmush o'rtog'im Alisher sizdan yaxshiroq bo'ladi. O'rtog'iga o'xshamaydi. Men ham shunaqa deb o'ylayman. Alisher bilan xayrlashdingizmi? Xayrlasha olmadim. Men Murod akam to'g'risida vrachlarga shaxsan tayinlab qo'ydim. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi qizim. Do'stimni ko'rgani borganingizda meni nomimdan ularga albatta sog'inib qo'yasiz. Albatta. Komiljon. Bilaman. Qizimni uylarga yiltib qo'yasiz. Olib borib qo'ygandan keyin menga albatta qo'ng'iroq bo'ladi. Sen ham ketib qoldimi? Ona. Hozir kuzataman, qaytaman. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi, salom qil. Xayr. Mayli, aka, bizga. Ehtiyot bo'l. Biz yana 1-2 soat bo'lamiz. Ada, Gulsan ham ketdimi? Qayerda yursan? Hozir ketdi-ku. Nimaga ketyapsiz? Boshim og'riyapti. Bilasiz-u, odamning mazalari yo'q. Mayli. Bo'lmasa sizga qo'ng'iroq qilsam bo'ladimi? Mayli, o'zingiz bilasiz. Xo'p, yaxshi aytib oling. Negadir u xomush. Ahamiyat berma do'stim. Endi u senga jon-jon deb tegadi. Men bu odamni ustidan chiqdim. Sen uni rostdan ham sevasanmi? Bir ko'rishda yo sevib qoldim. Lekin fe'l og'irroq. Mana do'stim. Sen men uni deb bo'lganingda nima qilding? Qaniydi, do'stim. Qaniydi. Mana bu uzukni kelin bo'laga taqib qo'y. Hindistonda meni eslab yurasan. Juda ham chiroyli. Men o'ylanishimga sovg'a ham tayyorlab qo'yibsan. Rahmat. Keldingmi sanam? Adayni oldiga kir. Xo'p. Kel qizim. Yaxshi kelding. Yaxshi, tudingmi siz ada? Rahmat. Qizim. Meni xotirjamligim seni baxtingga bog'liq. Hech narsaga qarama. Ko'nglingdagi odamga turmushga chiq. Men kimni to'g'risida gapirayotganimni tushunding, ha? Tushundim, ada. Dalir bilan o'rtamizda hech narsa yo'q. U nima deganing? Endi yotib dam olishingiz kerak. Xo'pmi, adajon? Can tağdırım ahni tay
ko'nglim to'lada dashnolarimda tan berdim dodey taqdir shun etay ko'ni karman endi bariga sevarim bor bugun yonarim bor bir kun nolalarim qolar uzun yonim masang sevarim Hammasi yaxshi, ovoz yozyapmiz. Smetadan ham chiqqanimiz yo'q. Grafik ham joyida. Podpishite smeta. Chuni bitish to'g'ri. Ha, kechdimman. Hozir aka. Gap bo'lish mumkin emas. Talera, pasali talera. Bo'ldi aka. Ha? Yaxshi bo'lib qoldilarmi? Yonlarga kirsak bo'ladimi? Darrov kirib chiqamiz. Tebya vizivayut. Aha, stop. Eshitamiz. Şu yerde, şu yerde. Bana bana bir yapma durukken, bir yapma. Alo, assalamu aleyküm Murat Ege. Tuzum siz, yaşı hop kaldınız mı? Fantastika. Katta gide kontakta bolu yatım mı? Huzur, sizden sonra mesela filmde devam ettiriyor bu adam. Hiç hicalet çekme. Benim seninle şunu aitmak istedim. Sen istidatlı olasın. Senden başka
hiç kim uddasından çıkalmaydı. Ben senge işanamam. Omad senge yar bo'lsin. Rahmat, rahmat. Siz ham tuzalib keting. Xo'p. İşiniz kılın. Ali oka! Ha oka, hammasi joyda. Xo'p bo'ladi oka. Mana bugun anchadan buyon kutilgan. Men uchun badiiy filmining premyerasi bo'lib o'tdi va shu munosabat bilan prezentatsiya joyidan to'g'ridan-to'g'ri reportaj olib bormoqdamiz. Biz bu film ustida juda ko'p ishladik. Sizlar bilan ko'rish uchun. Agar nimaniki chin dildan istasang, o'ylagan niyatingga albatta yetar ekansan. Bugun sizlar meni orzuimga yetishishimga juda katta hissangizni qo'shdingiz. Sizlarga katta rahmat. Haqiqiy hayotda, ekrandagi hayotimizda sevganingiz uchun. Men o'ylaymanki, bizni filmimiz chiroyli tugashi kerak. Agarda film oxiri yaxshilik bilan tugamasa, demak, bu film hali tugagani yo'q. Albatta uning davomi bor. Yana bir bor sizlarga katta rahmat. Nimaga meni yonimga kelib o'tirdingiz? Ana bu gullar kimdan edi? Qaysi gullarni aytyapsiz? Menga to'g'risini ayting. Yoki sevgan yigitingiz bormi? Mendan yashirmang. Hammasini tushunaman. Savolimga javob bo'lmadi. Qanday sevgini tasavvur qilardingiz? Kinodagiday chiroyli sevgimi yoki hayotdagi oddiy sevgimi? Judayam kuchli film chiqibdi. Oddiy yoki chiroylisi bo'lmasa kerak. Eng muhimi gap xarajat. Sevgidan tortdim azob. Dasir bolis bormi? Yo'q edi. Sevgidan azob chekkan ekansiz. Kechirasiz. Dasir bolis bormi? Rahmat. Buni endi ahamiyati yo'q. Savolimga javob bermadingiz. Gap meni javobimda emas. Bravo! Yetib borishingizga mana shunday. Darhol o'zingizni o'rindan qo'ying. Esingizdan chiqmasin. Dalereka. Dalereka. Tabriklayman. Rahmat, rahmat. Orzuingiz amalga oshdi. A? Orzuingiz amalga oshdi. A, rahmat. Siz tufayli meni ham orzuim amalga oshdi. Juda yaxshi. Xursandmasiz. Endi bo'ladi shunaqasi. Buni hammasi siz uchun bo'lsa, nega xomush turasiz? Balki oldimda yaqinlarim bo'lmagani uchunmi? Uzr. Alo. Alo, Dali. Qalaysan, o'rtoq? Bugun uchib ketyapman. Omad tilayman. Rahmat. Telefon qilib turgan. Senga qilmasam kimga telefon qilaman? Xafa bo'lmaysan. Sanam bilan premyeringga bora olmadim. Tushunib turibman hammasi. Sanamdan salom. Sog' bo'lgin. Xayr. Mayli, yesonim bo'lib qo'y. Sen kech qolyapsan-ku. Xo'p dedi. Xo'p. Xayr. Omon bo'l. Xayr. Xo'p, rahmat. Galer, muzikangiz boshlandi. Sahnaga chiqarkansiz. Yaxshi. Meni tushun filmi taqdimoti marosimiga boshlangan show programma boshlanadi. Mana premyeralar zo'r o'tdi. Men juda ham xursandman. Premyera va kino menga juda ham yoqdi. Men faqat do'stimga omad tilayman. Baxt tilayman. Sog' bo'l, Daler. Bayram, bayram. Bugun bayram kechasi. O'ylang, kuylang. Yangrasin dunyo bo'lsa. Tabriklayman, Daler. O'ylaymanki, bu filming barchaga ma'qul bo'lib, sen hali katta yutuqlarga erishasan. Tabriklayman. Yangrasin dunyo bo'lsa. Filmdagi duolarim, tabriksiz. Bayram bugun,
Kinoyun zor çıktı. Maza kıldım korup. Menge yok. Rahman. Seni hafız desek yakışır zor eken sen. Rahman. Ama bilmiyorsun. Ol ile. Hangamalar aytıp Güngör aylığı dostlarını Kızır aylık bayramını Hazırlar götürürüp Hangamalar aytıp Güngör aylık dostlarını Kızır aylık bayramını Gelin dostlar Gelin dostlar Bırdan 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 Sonsuz kolumda durdum bayram Var ya oynaylı Aklı kuşumu yok baktım Yayrasın bugün canım kalbimden tebrikler. Sağ olun, selamat. Dalyer'ni tebrikleyim ben bu film bilen. Cüdayım acayip film çıktı. Öyleyim ben ki bu film ahir kesilmez. Bundan ki inem köp filmlerinin premierasını birge koyduğumuz diye umut demen. Tebrikleyim ben Dalyer. Alergiye duydum. Sen zor koşsan, kino garlaşmadın. Lekin mi adaş gerek ama? Kader hayır kısmı. Maladis, maladis. Aman bugün, bundan keyinem yakış yakış filmler o gün. Selamat ol. Neyse ki ya. Dikta ham. Siz giyiniyorsunuz. Yap, yap, bu tarihi var bakayım ben, üstte gittim. Bir hem sağlandım seni. Sağlandım. Hadi boş kere ben işini vurmasın diye. Kala kere istiyorlar, hakkı yapıyorsun. Sizden boş kere istiyor, yok o akır. Beni seke aldık. Bir top üstad. Ana oğlum kem. Dalyer, Dalyer, tebrik eyle. Ya şu yan, şimdi oğlum bu ziyade. Bir seke hem ay kaldı gibi dünya. Tebrik eyle, kino yüzde çıktı. Hayır! Ey kudayım ey! Yakşı! Kino kalay! Yakştan lan ya! Aktörler, reis zor işin, kino zor alın ya! Zor! Bilip koyun! Aktör, rejissör, senari, kepeyke! Kino'da en muhimi pul! Ve pulunu doğru harcat kılıç! Şu film hakkı denemez misin? Ben şu kino'da ben uzun pulunu doğru taksımla gelimden şuna hangi kursam var? Kino, sana ve pul! En azosisi. Yaşasın Kem Haracat Svetali Kino. Bulacağım. Oy oylanıp gideyim böyle canımı. Oy beni hafı kızdılar. Niye? Bırakma ki maşını çaldıramam. Degende oynuyor dediler. Hapı bulma bolam. Uzun başkasını abiremem. Çok, oyna. Kim mekan o amaki? Oy, oyu. Bunun ise şokligini bilesiz ki. Kina studiyanı aldı da... ...adamını... ...erket oyu, Dalyer boradı ki. Ha. Uşanı uçurattık. Maşinanı bollar izge obarindip kaytardım. Bekor onda yakıpsan kızım.
Onun farzandı yok. Ne mi? Kadını doğu vermedi mi? Onun ailesi yok. Bu mu genel? Ana şunaka. Ayı, o şimdi öz kızım bilen kurdum ki onu... Kızım, adayın ağır ahval deydi. Oteyini oylap, seni baktiyini oylap mi o şimdi? Ondan iltimas kıldım. Daler hiç kaçan oylanmadım. Oranı açık kılış için şu yönünü tutken. Ayı! Ha! O şakat ayız hazır. Bir umurge beni baksız kıldık o. Hazır men. Bitti bana bile. Kaytıp gelip bakli buldum o ayı. Kızım. Ne mi bu gende ya? Dalyar da ayıp yok. Hama ayıp mende. O ayı. Kızım. Senem beni geçir. Senem? Salon Dalyar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Moshinaga keldingmi? Sen oting nima? Dalyar. Meniki ham Dalyar. Adash ekanmizda. Bilmayman. Bu moshina mengami? Albatta senga. O'ylab kelsam maylimi, oyi? Mayli bor. Ke. O'zim o'ynatib kelaman. Salom sanam. Kechagi qo'polligim uchun uzr so'rayman. Hech qisi yo'q. Yaxshi ham kecha mashinani o'g'limga olib borib bermabman. Bo'lmasa hozir Dalyarni oldida uyalib qolgan bo'lardim. Balkim yetar. Yaxshi aktyorligingizdan xabarim bor. Nega unaqa deysiz? Men hammasini bilaman, Dalyar. O'shanda oyim bilan kasalxonada uchrashganingizni ham bilaman. Alisher aka sizni do'stingiz ekanini ham yaxshi bilaman. O'g'limizni otini ham Alisher aka qo'yganlar. O'zi yaxshimi? O'zgarib ketibdi. Tashqariga chiqarmiz balki. O'shanda balki ikkalamiz xato qilgandirmiz. Alisher akam bilan oramizdagi munosabatimiz yaxshilik bilan tugamadi. Musofirchilikda bir o'zim yolg'iz edim. Alisher akam mendan uzoqlashib ketdi. Orada Dalyar tug'ildi. Shunda bola bizni yaqinlashtirar deb o'ylagandim. Afsus. Bunday bo'lmadi. Birgina ovunchoqim bolam bo'lib qoldi. Oxirgi paytlarda oramizdagi munosabat pul bilan hal qilinadigan bo'lib qoldi. Bunga chiday olmadim. Uyga qaytib kelishga majbur bo'ldim.
Alo. Alisher dostum, qalaysan? Tanidingmi? Bormisan, og'ayni? Tinchmisan? Ha, yaxshi, rahmat. Nima ishing ko'pmi deyman? Gapirma, do'stim. Umuman, vataningni unutib yubordingmi deb o'ylovdim. O'zim ham uyga qaytgim kelyapti. Hammasi jonimga tegdi. Nima bo'ldi? Ovozingdan xafaga o'xshaysan? Qo'lim sira ishga bormayapti. Uning ustiga xotinim bilan oramizdan qora mushuk o'tgan. Ha, aytgandek, ular hozir Toshkentda. Unda qaytibki, nima qilib o'tiribsan? Menimcha buni foydasi bo'lmasa kerak. Sana mendan juda qattiq xafa bo'lgan. Ilojsiz narsani o'zi yo'q do'stim. Agar qaroring qat'iy bo'lsa, oilamni qaytarish uchun men hamma narsaga tayyorman. Do'stim, 5 yil oldin sen bilan Hindistonliklar banketida gaplashgan edik. Esingdami? Esimda. O'shanda sanamni sevishingni bilgan edim. Men uchun o'z muhabbatingdan voz kechganingni ham bilaman. Eshityapsanmi? Eshityapman. Lekin oradan juda ko'p vaqt o'tdi. Senga yetkazgan azorlarimni sal bo'lsa ham unutgandirsan. Sendan yana bitta iltimosim bor. Oilamni, farzandimni qaytarishga yordam ber. Ertaga yo'q qaytib kelaman. Yo'q. Qanaqasiga ertaga? Yo'q, tushun, sira ilojim yo'q. Yo'q, vaqtim yo'q. Ertaga oldan kerakmi senga? Bo'ldi, kelishdik. Ertaga yetib boraman. Ertagacha. O'zing kutib olgin-a? Rahmat, do'stim. Ertagacha. Sog' bo'l. Hello, Shiridam. Can you order one ticket tomorrow, first flight? Thank you. Okay. Qani ular? Ana ular. Daler! O'g'lim! Ozor berganingiz kamlik qildimi? Bilaman. Sen mendan qattiq xafasan. Endi hammasini tushunib yetdim. Sana. Sensiz. O'g'limsiz. Boshqa yasholmayman. Ketdik. Sana. Meni so'nggi bor kechir. Oyi, adi, shunaqa turib beramizmi? Hech bo'lmasa muzqaymoq olib beringlar.
Şirika. Nima qilib yuribsiz bu yerda? Aylanib yuribman. Nega ko'rinishingiz bunaqa? Qanaqa? Xuddi bir narsasini yo'qotib qo'ygan odamga o'xshaysiz. Ha, to'g'ri. Yo'qotganda ham bir umrga yo'qotdim. Premyera paytida menga aytgan gapingiz esizdami? Agar kino yaxshilik bilan tugamasa, o tugamagan bo'ladi. Demak, uni davomi bor. Afsus, meni kinoyim shunday tugangan o'xshaydi. Atrofga yaxshilab qarang. Qaradim. Hech narsa o'zgargani yo'q. Boshqa yoqqa qarayapsiz. Rostdan ham boshqa yoqqa qaraganga o'xshayman. Ana meni tramvayim keldi. Yuring birga ketamiz. Agar xolasiz. Yaxshi, ketdik.